assalomu alaykum bugun patologiya darslarimizdan apoptoz mavzusini ko'rib chiqamiz apoptoz o'zi nima apobtoz deganda biz hujayraning e, programmalashtirilgan o'limi degan e, ma'noni keltirib chiqaramiz ba'zi bir adabiyotlarda hujayraning sutsidi ya'ni o'zining o'zi yo'q qilishi degan e, ma'noni ham anglatadi agar e, bir hujayrani ta'rifidan ko'radigan bo'lsak bu hujayrani yoki bo'lmasam mitoxondriya deb tasarvur qiladigan bo'lsak yoki bo'lmasa hujayrani ichkaridan tashqarisiga va ikkinchi yo'l tashqaridan ichkariga kirishi mumkin apoptoz apoptoz reaksiyalari shunday bo'lishi mumkin buni qanday tushunamiz birinchi yo'l <coughs> mitoxondriyadan tashqariga apoptoz boshlanishi qanday bo'ladi buni aytaylik mitoxondrial yo'l deb nomlaymiz mitoxondrial yo'l va ikkinchisi hujayradan tashqaridan ichkariga kiradigan apoptoz bu klassik klassik patsway deyiladi ho'p va uchinchisi qarish jarayoni ya'ni hujayraning qarish jarayoni hop bularga atroflicha to'xtalib o'tamiz ho'p metoxondrial yo'lni hujayraning mexanizmlari bo'yicha ko'rib o'tamiz ho'p aytaylik bu metoxondriya metoxondriya va bu apoptozni boshlanishida juda yam katta rol o'ynaydigan oqsillar oilasi bor ya'ni oqsillar turkumi bor bu bcl cl oqsillari b c ikki oqsillari bu oqsillarga yigirma xildan ko'proq oqsil kiradi va bular apoptozni amalga oshirishda juda yam katta rol o'ynaydi bcl oqsillari ikki xil bo'lishi mumkin yoki apoptozni boshlab beradigan plyus yoki apoptozni to'xtatib turadigan yani. bu minus bularni qanday ataymiz apoptozni boshlab beradigan bcl ikki oqsillari bu pro apoptotik pro apoptotik oqsillar va ikkinchisi apoptozni to'xtatib turadiganlar bular anti apoptotik hop bularga qaysi oqsillar kiradi pro apoptotik oqsillarni asosan aytaylik shunday turkumlari borki bularni biz baxks yoki bo'lmasam bak deb ataymiz bu oqsillar turkumi va anti apoptotik bular aytaylik bcl ikkini o'zi bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam bcl xl l oqsillari hop asosan bizga bugun apoptozni boshlab beradigan oqsillar turkumi ya'ni baks va bak oqsillari bu yerda muhim katta rol o'ynaydi bular qanday vazifani bajaradi aslida bak va bak baks, baks oqsillari <coughs> hujayraning titoplazmasida erkin ravishda bo'ladi lekin bularni aktivlanishi uchun aktivlanishi uchun qandaydir stress omili kerak bu stress omillariga nimani kirgizsak bo'ladi bu gipoksiya bo'lishi mumkin gipoksiya bo'lishi mumkin bu fizik omillar yoki bo'lmasam yok. ximik omillar bo'lishi mumkin va oxirgisi bu dnk dagimutatsiyalar dnk dagi mutatsiyalarga aytaylik biz altsgeymer kasalligini kiritishimiz mumkin altsgeymer kasalligi altsgeymer kasalligida hujayralar hujayralarni ya'ni nerv hujayralarini apoptoz uchrashi mumkin va bu oqibatda shunday kasallikka olib keladi hop tashqi muhitdan ta'sir bo'ldi va baks va bak oqsillari aktivlandi aytaylik bular baks va bu bak oqsili bular asosiy qiladigan ishi asosiy vazifasi mitoxondriyaning devoriga mitoxondriyaning devoriga mahkamlanib olishi ya'ni joylashib olishi bu holatda bu holatda mitoxondriyaning devoriga yopishib olgan bak ba e, va bags oqsillari mitoxondriyaning o'tkazuvchanligini ta'minlab beradi mitoxondriyaning o'tkazuvchanligi va mitoxondriyaning umuman e, devorlari parchalanishni boshlaydi devorlari parchalanishni boshlaydi bu holatda mitoxondriyadagi oqsillar apoptozni e, mustahkamlab beradigan ya'ni e, reaksiyasini bir ajralmas qismi bo'lgan oqsillar endi sitoplazmaga chiqib ketadi va bu holatda asosiy oqsil qizil bilan belgilaymiz bu sitoxrom s oqsili sitoxrom sitoxrom s oqsili sitoxrom s oqsili hujayraning sitoplazmasida miqdori ko'payadi va bu oqibatida Uh, apobtozni yana bir reaksiyasini olishimiz mumkin <coughs> sitoxrom s keyinchalik keyingi oqsil oxal. apaf oqsiliga birikadi apaf oqsili apaf oqsiliga sitaxrom s birikkan holatda buni biz nima deb ataylik <coughs> apaf aytaylik uh, bir apaf degan ma'noni apoptoz aktivirlovchi faktor apoptoz aktivirlovchi faktor uning termini shunday tarjima qilinadi va apaf keyinchalik kattaroq субединицаlaga birikadi va bu bunday bo'lishi mumkin hop kattaroq субединицаarga birikadi kattaroq субъединица bu субедедницаlarga birikish ham apobtoni bir ajralmas qismi sanaladi va birikkan holatda sitaxrom s oqsillari bilan birga sitaxrom s oqsillari bilan va biz bu kompleksni apoptosoma deb ataymiz apoptosoma apoptosomaning asosiy vazifasi nimada apoptosoma keyinchalik hujayraning ichidagi kaspaza oqsillarini aktivlaydi kaspaza bu holatda kaspaza 9. kaspaza 9 aktivlandi va biz shu yerda bu reaksiyani bu uh, jarayonni to'xtatib turamiz va ikkinchi yo'lni ko'rib chiqamiz kaspaza 9 aktivlangandan keyin uh, umuman bu reaksiyalarga bu, uh, bu kaskadga aloqasi yo'q bo'lgan aytaylik uh, uh, makrofagning aktivlanishi ham bo'lishi mumkin makrofak hujayralarning hujayralarning har bir o'zgarishlarini sezadi ya'ni agar hujayra aytaylik bakterial zararlanish bo'lgan bo'lsa bakteriyalar bakterial zararlanish bo'lgan bo'lsa yoki bo'lmasam qarish jarayoni bo'layotgan bo'lsa bu hujayralar o'zini membranasidagi strukturalarni o'zgartiradi va bu makrofaglarni o'ziga tortadi va bu holatda makrofaglar judayam juda yam muhim bo'lgan oqsil juda yam muhim bo'lgan e, yallig'lanish jarayonidagi e, modda bu tumor nekrotik faktor alfani hujayraning vezikullarida to'plangan hujay temur nekrotik faktor alfani endi qariyotgan yoki bo'lmasam zararlangan hujayrani hujayra tomon chiqarib yuboradi va bu holatda bu holatda shunday bir hujayraning retseptorlariga bu ta'sir o'tkazadi bu retseptorlarni biz death receptor yoki bo'lmasam o'zbekchada o'lim retseptorlari deb ataymiz death receptor va bu tumor nekrotik faktor fa alfa hujayraning shu retseptorlariga kelib birikadi va bu holatda hujayraning ichidagi turgan domenlariga signal beradi bu hujayraning ichidagi xuddi mana shu retseptorning qolgan qismi va bu o'z navbatida bu o'z navbatida kaspazalarning keyingi avlodi ya'ni keyingi vakili kaspaza 3, 6 yoki 7 ni aktivlaydi kaspaza 3, 6, 7. va bizda mniar e, mitoxondrial zararlanish tufayli kaspaza to'qqiz ham aktivlandi va bu o'z oqibatida nimalarga olib keladi bu, e, bu kaspazalar keyinchalik bu kaspazalar hujayrani e, ikki xil yo'l bilan zararlashi mumkin bu protein sintezi protein sintezini kamaytirib yoki bo'lmasam DNKni dnkn zararlai ikki holatda proten sintezini zararlash qanday oqibatlarga olib kelishi mumkin aytaylik bu kichkinaroq hujayra va hujayraning ichidagi aytaylik bu hujayraning skeleti bu skeletni biz oqsillardan tashkil topganligini bilamiz va buni sitoskelet deb nomlanadi va buni ko'plab ko'plab oqsillari bor Umuman u uh, sitoskeletni tashkil qilib turadi bu holatda protein sintezi kamayganligi tufayli yoki bo'lmasam dnkdagi uh, transkripsiya translatsiya jarayonlaridan baribir shu proteinlarga ta'siri bo'lgani tufayli hujayra endi shunday ko'rinishga kelib qoladi endi setoskelet bu hujayrani uh, yaxlitligini ta'minlab bera olmaydi bu holatdan ikkinchi holat yadrosi ham xuddi shunday xuddi shunday modifikatsiyalarga uchraydi bu holatda hujayra endi fragmentatsiya jarayonini boshlaydi ya'ni bo'laklarga bo'linadi bo'laklarga bo'linadi va bo'lingan bo'laklarni endi hujayraning organizmning san, sanitari bo'lgan makrofaklar fagasitoz yo'li bilan yo'q qilishni boshlaydi fago sitoz protein sintezi va dnk sintezining kamayishi shunday oqibatlarga olib keladi aytaylik dnk sinteziga ham b bu yerda bir tushuntirish qilib o'tib ketamiz buni dnk deb oladigan bo'lsak dnk transkriptsiya jarayonida rnk hosil qiladi va bu rnk ga ribosoma birikkan holatda ribosoma birikkan holatda protein sintezini amalga oshiradi protein sintezini biz hujayrani keladi, proteinlardan tashkil topgan dedik agar bu protein sintezi bo'lmaydigan bo'lsa dnk ning zararlangani tufayli yana sitoskeletga zarar yetkazadi va zararlangan sitaskilot albatta hujayrani yaxlitligini ushlab bera olmaydi u o'zining modifikatsiya jarayonini olib o'tadi va undan keyin esa fragmentatsiya fragmentatsiyaga uchragan hujayraning fagotsitoz bo'lish yo'li bilan hujayradan xalos bo'linadi va uchinchi uchinchi yo'l uchinchi yo'l qarish jarayoni qarish jarayoni qanday bo'ladi bu holatda hujayradagi hujayradagiyik dnk har bir hujayrada umuman shunday bir fragmentni biz ta'kidlab o'tishimiz mumkin bu p ellik uch fragmenti p ellik uch fragmenti har bir hujayrada ya'ni organizmning har bir hujayrasida dnksi bor hujayra borki p ellik uch fragmenti bor lekin yosh hujayralarda yaqindagina mitoz yo'li bilan ko'paygan hujayralarda p ellik uch fragmentining miqdori kam bo'ladi ya'ni yosh hujayralarda p ellik uch kam bo'ladi va uh, hujayraning <coughs> aytaylik o'zini funksiyasini bajarib bo'lgandan so'ng p ellik uch fragmenti p ellik uch fragmenti miqdori oshadi fragmentining miqdori oshadi va bu holatda p uch fragmenti shunday bir xususiyatga egaki u dnkni yoki kesishi yoki kesishi yoki bo'lmasam mutatsiyalarga olib kelishi mumkin mutatsiya yoki dnkdagi uzilishlar uzilishlar dnkdagi uzilishlar ya'ni bu e, reaksiyalarni albatta p ellik uch fragmenti bajarib beryapti mutatsiya va dnkdagi dagi uzilishlar yana protein sintezi yoki bo'lmasam dnkning ning degradatsiyasiga olib kelishi mumkin ke. va protein sintezi dnkning ning degradatsiyasi yana sitoskeletga manfiy ya'ni zararli ta'sir o'tkazadi poptoz mavzusida hamma narsani ko'rib chiqdik тiже врач klinik fanlar kursiga obuna bo'ling ভিডিও লোক পড়ে খামার আহমত